Tasavvur qiling, kechki payt uyda oila davrasida o'tiribsiz, yoki tungi uyqudasiz. Uyingizga, hatto yotog'ingizgacha begona kishilar kirib kelib, sizdan pul, kiyim-bosh talab qilishyapti. Kamiga do'q-popsa ham eshityapsiz. Bu jarayon bir yoki ikki marta emas, har 2-3 kunda, hatto kun ora takrorlanishiga nima deysiz? Sabr qilib, indamay yashay olasizmi? Bu gaplarning hammasi real hayotda ro'y bermoqda. Ya'ni bular Jizzax viloyati Paxtakor tumani Dilorom mahallasi aholisining murojaatida aks etgan. Aholi hududdagi Respublika ixtisoslashtirilgan narkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining Jizzax viloyat mintaqaviy filialidan qochib chiqayotgan bemorlardan bezor bo'lgan. Holatni muxbirimiz o'rgandi. Oho, buron xonadoniga tush, nima tushiribsiz xonadonga? Optimasiya. Yo, buron har xonadoniga. Ismingiz kim? Ismi familiyasi kim? Paxtakor tumani Dilorom mahallasida yonimizda ilgari bolalar shifoxonasi bor edi. Dispanser balansakuz ko'chib kelgandan beri bizning tinchligi yo'qoldi. Bu yerda yashayotganlar barchasi har kechasi yani cherezdan qochib tushib devor orqali oshib tushib bizning hovliga tinchlikni buzishyapti. Har kun qo'rquvda yashaymiz. Bolalarimizni biror narsa qilib qo'yadimi deb. Chunki ular ichgan alkash hech narsani bilmaydi. Bizanikiga ko'p kirishadi-da. Bir martasi vobshe vahima bo'lgan. Soat 3 ta kirishgan. Anaqa kiyimsiz, xonamizni ichigacha kirib borgan, darvozalarimiz qulf, qayerdan kirgan bilmaymiz. Darvoz anaqadan oshganmi devorlardan. Undan tashqari ham juda ko'p bo'ladi. Anaqa yo'l kira so'rab ham kirishaveradi, ichib olib. Chiqib qo'rquvda yashaymiz-da. Biz masalan bizning uyimizda anaqa erkaklar ko'p bo'lmaydi, hammasi kechqurun keladi. Bir o'zim ikkita bolam bilan uyda o'tiraman. Respublika ixtisoslashtirilgan narkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining Jizzax viloyat mintaqaviy filiali Paxtakor tumanining shundoq markazida joylashgan. Xaritadan ko'rinib turibdiki, ushbu muassasa atrof devorlari aholi xonadonlariga tutash. Alkogolizm va giyohvandlikdan davolashga ixtisoslashgan ushbu dispanserdan qochib chiqayotgan bemorlardan bezor bo'lgan fuqarolar uylarida katta-katta itlar ham boqishadi, ammo foydasi yo'q. Hatto 4 metr balandlikdagi devorlar va tikanli sim to'siqlar ham ularni to'xtatib qola olmayapti. Tinimsiz qo'rqib yashaymiz. Mana kelinlar bir o'z o'tiradi, ba'zan bir ko'p erkak kirib qoladi. Ayol kishi ham kirib ketadi. Necha marta ayollari ham bor. Kiyimsiz, yangi bo'lib ketganda yalang'och, yalangbosh boradi. Murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Qancha joy, toza respublikacha bordik, ko'chalarda degan xatlar keldi. Kim u desa pul berdi, pul ber, pul so'rashadi. Pul yo'q desa, bol topchi, hozir chop tashiyman, buzib tashiyman deb anaqa qilishadi-da. Bo'yetgan qizlarim bor, ishga ketaman, o'zim ishlayman. Endi ularning og'zidan chiqayotgan gaplarni oqshomlar uyga mehmon kelsa hijolat bo'lamiz. Bizga ham ikki marta kirdi, bir marta kirdi. Ovqat ichdi, men uni bilmabman. Ayol, tushunmabman. Keyin ovqat ichib o'zini o'ngna bo'lgandan keyin sirg'angda olaman dedi. Qo'limdan har narsa ish keladi dedi. O'ltirib ketishim mumkin dedi. Ayol, chach qo'yqan. O'g'im men uni tushunmabman-da, ovqat ichib o'tiribdim, qanday yo'q narsang deb jiralmayman, ko'rmabman, tushunmabman bu yerdan kirganini. Yaqinda mana qochdim mana shu yerdan. To'g'ri mana hovlimizga kirdi. Hamma joy qon bo'lib keldi. Mana bu yerda velosipedni ushlab, ularning itidan qochib bu yerga kirdi. Endi yarim oqshom kelgandan keyin odam qo'rqadi, boshqa qiladi. Mana simni o'tkazdi. Endi to'sig'lasin. Endi hamma joy qon bo'lib keladi. Vaqt soati kelsa ularni to'xtash bo'lmaydi bu devorlar bilan. Endi bilmadim endi qanday bu. Ushbu dispanser 2015 yil noyabr oyida Jizzax shahri hududidan ko'chirib kelingandan so'ng aholi halovati yo'qolgan. Ko'p joylarga qilgan murojaatlari natija bermayotganini aytar ekan, hech bo'lmasa o'zlarini ularning o'rnilarida tasavvur qilib ko'rishni maslahat berishmoqda. 2020 yil mas'ullar ishtirokida hududda o'tkazilgan sayyor qabulda muassasani aholi yashash hududidan boshqa yerga ko'chirishni so'rab qilgan murojaatlarga esa viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan muassasani 2021-2022 yillarda bosqichma-bosqich boshqa binoga ko'chirib o'tkazilishi to'g'risida javob xati berilgan. Bu yerda ishlayotgan xodimlar esa dispanser ko'chiriladigan bo'lsa, ishsiz qolib ketishlardan xavotir olishyapti. Bemorlarning qochib chiqib aholini bezovta qilishini esa tan olgilari kelmadi, ammo bizdagi dalillar boshqa holatdan darak bermoqda. Reja endi aslida bu 2021-2022 ga deyishgandi. O'shanga endi smeta loyihasi endi u pul ajratilmadi, qolib ketdi shu bilan. Endi hozir unda aniq ko'chirish masalasida nimasi yo'q hozir. Qochib ketishda endi to'g'ri endi bir ikkita holat bo'libdi-yu, lekin bu hozirgi kunda u asosiy ko'chish masalasida biz ham shu harakatdamiz, lekin bo'lmayapti-da bu. Biz ushbu muassasani boshqa aholi yashash hududidan olisroqqa ko'chirish bo'yicha hech qanday reja yo'qligiga amin bo'ldik. Holbuki aholi murojaatiga berilgan javob xatida bosqichma-bosqich ko'chirish haqida so'z borgan edi. Bino ko'chirilmasa ekan, xo'sh, unda nega yaxshi qo'riqlanmayapti?
Bugün günde Paxtakor tumanı narkologiya dispanseri, Paxtakor tuman qo'riqlash bo'limi tomonidan qo'riqlovga olingan. Kechki soat 20:00 dan ertalabki soat 8 gacha narkologiya dispanseriga takliflar berildi. Ya'ni kunduzigi ham xodim ajratish bo'yicha qo'shimcha shartnoma qilish bo'yicha rad javob bergan. Rad javob bermagan. Buni biz boshqaramamizga aytamiz, harakat qilamiz degan. Ma'lum bo'lyaptiki, shunday katta muassasa uchun bir nafar qo'riqlash xizmati xodimi ajratilgan. Dispanser bemorlarining beqaror ruhiy holatlarini ham inobatga olsak, bu yetarli emas albatta. Muammo yechimi yuzasidan yig'ilgan savollar bizni viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomon yetakladi. Hozirgi kunda prezidentimiz 2022 yil 16 maydagi chiqarilgan PQ244-sonli qarorini 3-chi ilovasiga asosan 4 tumanimizda tumanlararo narkologiya xizmatini bo'limlar tashkil qilinadi va shu tumanlararo tashkil qilingan bo'limlarning hisobiga bemorlar tomonidan bo'layotgan murojaatlar soni kamayadi va o'sha narkologiya xizmatlarini nazorat qilish osonlashadi va ushbu muammolar o'z-o'zidan yechim topadi. Demak, xulosa shuki, Paxtakor tumanidagi ushbu dispanser ko'chirilmaydi. Qo'shimcha qo'riqlash xizmati xodimlari ajratilmaydi. Boshqa hududlarda shu kabi yana 3 ta muassasa tashkil etish orqali muammo hal etilishi ko'zda tutilgan.